Assalomu alaykum, Komfort agentsi obunachilari. Xudo xohlasa, bugun ham sizlarga manfaatli video chiqaryapmiz. Ya'ni Buxoro shahridan kvartira izlab yurgan mijozlarimiz uchun общий 170 metr kvadratdan iborat bo'lgan dubleks qilib bo'ladigan kvartirani коробка holatdagi variantini sotuvga chiqaryapmiz. Ushbu коробка holatdagi kvartiramiz yangi 5 etajli кирпичный дом imizni birinchi etajda joylashgan bo'lib, 85 metr kvadratdan iborat bo'lib, ikki xonali, ikki tomonlama proyektga ega, санузел xonalari ham alohida alohida. Shuningdek, ushbu kvartiramiz ikki tomondan ikkita balkoni ham mavjud. Ushbu kvartiramiz podval qismiga keladigan bo'lsak, podval qismimiz ham 85 metr kvadratdan iborat bo'lib, boshqa podvallarga nisbatan anchagina высокопотолочный hisoblanadi. Ushbu podvalimizni remont qilib, bemalol tikuv sexi va shu kabi biznesingiz uchun joy sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Ushbu kvartiramiz lokatsiyasini tushuntirib o'tadigan bo'lsam, Sherbiddin chorraha yokida Irrigatsiya universitetining yonginasi deb kelaverasiz. Ushbu kvartiramiz narxiga keladigan bo'lsak, 42 900 deyaptilar. Albatta, barakasi uchun anchagina o'tib beriladigan joyi ham bor. Xarid qilish uchun esa albatta mana bu raqamlarga aloqaga chiqamiz.